professional bokschilarimiz Mirzakamol Ne'matov hamda Bahromjon Fozilov bo'lishadi. O'sha bog'dorchilikda piyoz ekkanman, dehqonchilikda. O'rtoqlarim bilan ishga borib, o'sha Toshkentga kelib, o'zi menga bitta jang yetarli edi. Yetadi senga, bag'iga bahrom chiqib ketaveradi. Nohaqliklar ko'p bo'ladi. Biz meni faoliyatim bunaqa nohaqliklar bo'lmagan. Majbur bo'lganman boks tashlashga. Xohlamaganman boksga tashlashni. Meni birinchi professional boksga kirib kelishimga sabab o'zimizni tumanimizdan, Roppondan Shohjahon Ergashev sababchi bo'ladi. U balki o'zimni xatoimdan o'sha yutqizganimga sabab shu Amerikada 2-3 ta bo'yini saperniklarni yaxshi deyman, qolganlarni hayajonlandim, endi bo'yga Moskvadagi tayyorgarlik ko'rib keldik. Abbosxon Yo'ldosh hamda Bezod Sadullayev ham jang o'tkazdi sizlar bilan bir katta. Hamma sportchilarga omad tilaymiz.